Yine bu hafta maşinamız 800 dolar bilan çıkıyaptı. 800 dolar bilan damaz olup getirdiler aziz yurttaşlar. Bu hafta maşinamızdı aziz yurttaşlar. Sizlerge borku 1200 dolar bilan çıkaraman 2018 yıl kovul. Parışın karayla. Bu hafta maşinamız 2050 dolar bilan çıkarttı. 2050 dolar içinde barça rastlatı numarıya çıkardı beramız. Bu hafta maşinamızdan beramız 1900 dolar bilan. Nahki kelepken bize 8200'den veremez damazı. Bu damazımız 1700 dolar bile, numarıya kadar veremez 24. yıl. Maşinamız aksiyada 800 dolar bile. Nahki kançayı veremez. Nahki olatken bize bu hafta maşinanı 7000 dolar veremez. Haftamız 2019 yılda 1400 dolar bile, numarıya kadar veremez. Hemen arsası var, bu hafta maşinamız 2400 dolar bile çıkarı veremez. 30-10 dolar amra satıyor, 2000... Ha? 12 yarım mı gibi lan 12 yarım mı? Kutu örüyün lan. Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek. Men Sunnatbek do'stlar. Bugun biz Amalbek avtosaloniga tashrif buyurganmiz. 10 ta Cobalt bonusga qo'ygan 1200, 1400, 2000, 1900 har xil avtomat, bespirabik yurganlari ham bor. Gentralar ham shunaqa. Boshlang'ich to'lov xohlasanglar naqd, xohlasanglar kreditga olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Videonu baştan bir tane like basıp videonu ahır geçecek kuramız ot kızmasından biz bu olsa videorolikte başlayalımız. Aziz yurttaşlar ve misafirler, bugün Amalbek avtosalonida bomba yengilik sizlerge. Yani sizlerge 10 tafta maşini aksiyaga koygan ben. Bana bir başından korup çıkarsınlar, fakat Cobalt koygan ben cigarlarım. Cobalt tem haması avtomat ve bitti mekanike koyulgan sizlerge aziz yurttaşlar. Hazır sizlerge bir başından abzorunu kılığı tamam ve korup like'ı canlı çıkarsınlar. Ketdik mi? Ha, maşin dostlar aksiyaga qo'yilgan. Hammasi Cobalt mi? Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va musafirlar. Sizlar uchun bugun 10 ta aksiyada avtomashina bir boshidan hozir abzorda qilamiz va sizlar ko'rishdi. Bemalol oldilaringizga bir piyola choymi, kofemi yo muzli Pepsimi qo'yib, sizlar ko'rasizlar mana nimamda abzorimda xudo xolasa yoqadi degan umiddaman xudo xolasa. Bo'lsa kimga bo'lsin bollar? Yurtdoshlarga bo'lsin. Yurtdoshlarga bo'lsin. Cobalt'dan boshqa mashinalar ham minaylar. Aka bor, aka yana bitta bomba bor. Naqqa kelatgan bo'lsak, Tesla qo'yganman xudo xolasa. Tesla xudo xolasa buni ham xudo xolasa narxlarini hozir bir boshda aytib o'tib ketaman. Eng kichigi inshaalloh bilasizlarki, xudo xolasa endi bu yog'i borku, ketaveramiz inshaalloh. Olg'a. Akmal aka, xudo xolasa 2025 ga baranda Tesladan ham minaylar. Inshaalloh, inshaalloh niyatidamiz xudo xolasa, har bitta niyatimiz bilasizlar yaxshi niyat odamda har doim aytaman ki odamda cho'qqiga o'sish bo'lish kerak. Odamda niyatida bo'ladi. Ko'ramiz doz akajonim, mavjud arzoni ham bor. Bir boshidan boshlaymiz aziz yurtdoshlar, musafirlar. Mana hozir reklamani inshaalloh nasib bo'lsa bu yoqqa ketdik. Mana hozir baraka qildik, mana bu mashinani ham hozir olib qoldik 2022 yil. Buni hali narxini chiqarganimiz yo'q, hozir baraka bo'lyapti. Aziz yurtdoshlar, Cobalt'imiz 2022 yılda çıkarılgan avtomashinamız, avtomashina. Bu avtomashinamız 80.000 probeg iken, tozlu avtomashina. Benzindeyken bu avtomashinamızı aziz yurttaşlar sizler için karayınlar. Bu avtomashinamız 2050 dolar bile çıkarttı. 2050 dolar için de barça rastlatı numarıya kadar veremiz. Ortaça 10 dolarım yok. Bısı sizlerge. Karayınlar. İkinci avtomashinamız. İkinci aksiyaga koyulgan avtomashina ketti. Karayınlar. Aziz yurttaşlar. Bu hafta maşinamızdan 2022 yılda işlep çıkarılgın. Bu hafta maşinamız 2100 dolar bile çıkıyordu. Numeri geçe kadar veremez. Maşina çotki halatıdı. Hemen arsası bol. Bamperi geçe radnoy. Yumuşak balonlarda. Halatı ideal. Bu hafta maşinamızdı. Nakke mi verir mi nakke canım? Nakke kelepken bu hafta maşinanı 11500 kadar verir mi? 11500 kadar verir mi? Bu hafta maşinamızdan aziz yurttaşlar 1900 dolar bilan chiqyapti. 2022 yılda çıkarılgan yumuşak balon hama narsası var bu hafta maşinanı. Bu hafta maşinamızdan beramız 1900 dolar bilan.
Bu avtomat metan gazları yan var. Avtomat. Avtomat. Bu avtomaşinamızdan 2022 yılında çıkarılgan. Bu avtomaşinamız Blaster Style Tomu Kora 80.000 probekke bamferge çararınoy. Bu avtomaşinamızda 2150 dolarla çıkaramız. Bu avtomaşina doğrulat narkı, salon narkı hem bu kabutlardan 500 dolar kımat yuradı. Çünkü Tomu Kora Style. Zavaskı Style diganı maşu diganı. Tomu full variant. Bunda hem çok balonlar. Oldu oyun numaralar hem gerfi, laboylar. Maşu kıçak. Blaster ki aziz yurttaşlar men sizlerge yamon avtomaşinini vermeyim ben. Mazza kılınlar. Kuruştaki her doyum abzor kıganda. Sıkkı bu efeye kıganızda. Razıya etkiye kıganızda. Kilitlerden mülakatı bolas. Kilitler nima deydi? İnşallah. İnşallah. Aziz yurttaşlar. Yani bitti avtomaşinamız var. Ben bu avtomaşina. Hozir geldi. Bu yam 2022 yılı işlep çıkarılırken bu avtomaşinamız. Bu avtomaşinamızdan 2150 dolar olan çıkardı. Cobalt. Cobalt. Ha. Nakke bu 11.5 kop getirirsinler. 11.5'den tanlı olarken. Tanlı. 11.300 kop veren ağır. Cahilimde çıkarsınlar. Kesinler. Bana şu hafta maşinanı aşağıda turup da 11.300 kop veren 22 yılda çıkarılırken metan gazları var. Hama nasası var. Aç maşında. Kaltı var mı? Aç bana kelinler. Metanları geçe. Hoz ok koldum. Eğer asabımı tek etken bu ise içkarıda mı kallar? Ha? Ne yerim çıkarsa gablaşamız kele oynaylar. Asabım koyu nasıllar? Aga kuruştaki asabım koyu nasıl çıkar ama. Aziz yurttaşlar, misafirler, yana sizlerge bitti yengeligim. Bu hafta maşının neçincisi? Beşincisi iken. Beşinci kobultumuz, bu kobultumuz hem 2050 dolar bile çıkıyor yaptı. 2020. Evet, 22. Haftamada nasıl? Bana bu mekanike 2018 yılda işlep çıkarılırken Ravon. Bu hafta maşinamızdı, aziz yurttaşlar. Sizlerge borku 1200 dolar bile çıkaraman 2018 yıl kobul propan metan gazları bor, tor yumuşak balonu bor, maşın putzları bor, hama yoku bor, aksiye degenin bana bu böyle aziz yurttaşlar. 1200 dolar bile kobul mu nasılar? Aziz yurttaşlar. Yana bor aziz bir dakika kele oraylı kanı bir gap böler de indi aziz yurttaşlar. Bu hafta maşinamızdı aziz yurttaşlar sizler için 1900 dolar gibi veremen. Bu yam 2022 yılda işlep çıkarılgen. Bu hafta maşinamızda propan gazlar, 4. paketinde propanları var. Hemen arsası var aziz yurttaşlar. Bu yam sizler gibi olsun aziz yurttaşlar. Gelinler, gelin öğrenler. Bu hafta maşinamız, bu yam 2022 yılda işlep çıkarılgen. Maşina, rulları var, hemen arsası var. Maşina sasyanası, navarot kılıngen. Bu hafta maşinamızdan 1900 dolar bile çıkarabilirim aziz yurttaşlar. Bu sizler gibi olsun aziz yurttaşlar. O'zbekiston böyle baylanıyor. Avtomat. Fakat bunlar euro çıkan. Euro çıkan da ama şurada balon bulan. Ha? Nimasini aytayin? Ha? Endi oylik to'lov qancha bilan chiqdi? Hozir aka jonim. Oylik to'lov bu 3 yilligi bo'lsa kerak. Qarang. Bittasi aytib o'taylik. Agar boshqa kam to'lasang, oylik to'lov balandroq chiqadi. Bilinglar do'stlar. Ha, oylik to'lov g'idata buni hozir. Oylik to'lovni chiqar shuni. Ochiqalar aytaman keyin aka. Oylik to'lovni chiqarsan, aytaman. Damazımız Oyla Bokar degen nom olgan bu avtomashinamız. Bunu aziz yurttaşlar sizlarga bu damazımızı qaranglar. Aksiya. 2000 dolar bilan damaz minas. 2000 AQSh dolari bilan damaz minasiz. Nomerigacha qadab beraman buni. Nomerigacha qadab beraman bu avtomashinani. Oylik to'lovi 4.400.000 dan. 4 yillik ekan, 3 yillik ekan. 5 yillik arzonroq chiqadi. 5 yillik arzonroq chiqadi. Nahke keletken bu ise 8300'den, 8200'den kadar veremez damazı. 8200 dolar damaz. 8100'den veremez, afkete olursunlar damazı nahke. Aziz yurttaşlar, bu damazımız 1700 dolar bile numara geçe kadar veremez 24. yıl. Bu hafta maşinamızda aylık tolavı 4.500.000'den çıkı yaptı. 3 yıllıkı. 3 yıllıkı. Bu damazımız 2022 yılda işlep çıkarılırken bu hafta maşinamız Radnoy. Yumuşak balon, metanlara geçe bu hafta maşina. Bu hafta maşinamız 800 dolar bile çıkıyor yaptı. 800 dolar bile damaz avketasılar aziz yurttaşlar. 2022 yılda çıkarılırken tor yumuşak balon, metanlara geçe bu hafta maşinanı. Bu hafta maşinamız aksiyada 800 dolar bile. Nahke kançayı birer. Nahke olatken bu hafta maşinanı 7000 dolar kı veremem. 7'ye biraz. 7000'i veremem.
Aka yana bitta narsada hozir ko'pchilik aytayapti, bankdan oladigan bo'lsa ish haqi ham shartmi? Ishtima kerak emas. Bitta pasport evaziga. Amalbek avtosal, uylangan bo'lsa agar xotini kela olmasa, bu yerdan oladida taqiq davrida xotinni pasport, narada xotini roziligini 40 ming bilan jo'natsa tamom. Boshqa ishtima kerak emas, aziz do'stlar. Keyinlar endi sizlarga yana nimani abzor qilay? Yangilarni ko'rsatib. Ketdik endi ichkariga. İçkarıya keyinler. Bu tarz sergiliyde nakla götürdü de yapıyor ki. Amalbek hafta salonu da arzuan bilesiler ki her daim Amalbek hafta salonu skitkede böyle az yurttaşlar için ve misafirler için her daim Amalbek hafta salonu skitkede değilken ne için? Böse böse yurttaşlarına bölsen. 2022 yılda işlep çıkardık hafta maşine metan gazları bilen kobold. Bu kobold hafta maşinamızda 1700 dolar bilen kadar ama. O şey 1700 dolar içine numara geçe kadar verme ortakçı 10 dolarım rast atıyor. Nima deyapti Amalbek avtosalon qurishdagi jimib qoldingiz aka. Mana bir gapdonimiz bor edi, umuman gapira olmayapti, bilmayman. Kundan kun ishlab bordi, qorayib gapda qolib ketyapti-da, tamom. To'g'risizlar, bilmayman nima bo'lyapti. Ayni sizdan boshqa boramiz. Kelinglar, aziz toshlar, yana bu yerda skikkada avtomashinalar bor. Men har bitta avtomashinani sizlarga qilib beraman. 2021 yilda chiqarilgan avtomashina, bu avtomashinamiz metan gazlari bilan radmoy avtomashina, bu avtomashinamiz 1750 dollar bilan chiqaryapti. Bundan ortiq nima bo'lsa qurishdi aka? Mazza qilinglar aziz yurtdoshlar, 2000 emas, 1800 emas, 1700, 1600, 1200 bilan kim chiqara oladi? O'zbekiston bo'yicha aylaninglar va Amalbek avtosalonga kelinglar. Nima uchun men aytamanki, Amalbek avtosalonga kelinglar. Men bu salondan ochishimda maqsad yurtdoshlar va musofirlar uchun ochganman. Mazza qilinglar, lekin aylanib ko'rib kelinglar. Chunki yana ko'ngillaringiz qolib nima bo'lmasin, borib ko'rib, kim meni salonimga kelinglar deyman. Nima uchun? Bo'lsa-bo'lsa, sizlarga bo'lsa aziz yurtdoshlar, yana avtomashinalarimiz bor, kelinglar. Bu avtomashinamiz 2022, hammasi 2022, 2021 gacha. 20 emas, 2022 yilda ishlab chiqarilgan bu avtomashinamiz. Benzinda holati tetik, to'r yumshoq balon, 10 dollar ham ortiqcha rasxat yo'q bu avtomashinani. Bu avtomashinamiz ham 2050 dollar bilan chiqyapti, aziz yurtdoshlar. 2050 dollar. Spark avtomashinamiz. Spark qarang, ari yopishda erta xudo xolasi sotiladi bu. Inshaalloh. Qaranglar, Sparkimiz 2019 yilda ishlab chiqarilgan bu avtomashinamiz. Qaranglar, aziz yurtdoshlar, 1400 dollar bilan Spark binasizlar avtomat 2019 yilda 1400 dollar bilan nomeragacha qadab beraman. Spark avtomashinasi. Narxga berasizmi shuni? Tushib ketdi anova. Akmal aka, narxga. Narxga? Narxga endi. Nimani? Sparkni. Narxga agar oladigan bo'lsa, bu avtomashinani 8000 dollarga beraman. 8000 dollarga bu avtomashinani ola olmaydi. To'g'risida 8000 dollarga beraman bu avtomashinani. Bu avtomashinamiz aziz toshlar, mexanika kobold, 5 probek, 24. Mashinamizni aziz toshlar 3200 dollar bilan nomeragacha qadab beramiz. Bu avtomashinamizni 3200 dollar evaziga aziz toshlar. 24 mexanika. Narxga oladigan bo'lsa bu avtomashinani 12 ming qilib beraman. 12 mingga. 12 mingga mexanika kobold olib ketaversinlar. Avtomatini hozir sizlarga bir boshdan aytayapman-ku, jigarlarim shoshilmanglar. 2022 yilda ishlab chiqarilgan kobold metani bor avtomashina. Kurt sasyanada bu avtomashinamizdan 2050 dollar bilan qilib beraman sizlarga. Aziz do'stlar, bu kobold bir 15 ta qo'yildimi aksiga qo'shdiga? 30 ta kobold video bo'lyapti. Bu avtomashinamizni 2200 dollarga nomeragacha qadab beramiz. Bu avtomashinamiz 2023 yil ekan. Metan gazlari bilan avtomashina kurt holatida 2200 dollar bilan 2023 yil metan gazlari bilan kobold avtomashinasini minib ketasizlar. O'sha 2200 dollar ichida barcha rasxati. Ortiqcha 10 dollar ham rasxati yo'q. Amaldek avtosaloni bo'lsa-bo'lsa sizlarga bo'lsa. O'zining nomiga qilib beraman. Bu Gentramiz 2022 yilmi? Bu 2000 nechchi bu 2022 edi, 2021mi? Bu avtomashinamizni aziz yurtdoshlar qaranglar. 2022 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Oldi orqa amerikalar qo'yilgan bu avtomashina video registratorlari bor, hamma narsasi bor. Bu avtomashinamizni 2400 dollar bilan chiqarib beraman. Ortiqcha 10 dollar ham rasxati yo'q. 2400 dollar bilan siz Gentra full variant qora bayir katta bolalarning mashinasini minib ketasizlar. Aziz yurtdoshlar, men har doim aytamanku, azincha bo'lsa ham hissam qo'shilsin, bo'lsa-bo'lsa sizlarga bo'lsin deyman. Bilasizlar, har doim sizlar uchun harakat qilaman aziz yurtdoshlar. Mazza qilinglar. Qo'ysaga meni kuldirmaysiz, siz gavdon emas ekan. Gavdon qani? Gapirmaydiz-a, gapirmaydiz-a. Akajon, pul olib keldingiz mana. Qaranglar, menga har kuni shunaqa pullar kelsin deyman, naqqa sotildi. Bo'lsa-bo'lsa sizlarga bo'lsin deyman, naqqa. Aziz do'stlar, men har doim aytamanku sizlarga, fakti bilan ko'rsatish kerak har bitta narsani. Bo'lsa-bo'lsa, xalqqa bo'lsa. Aziz do'stlar, bu kobultimiz 5 probek,
5 pravek kobultta 2950 dolarga, 2900 dolar evaziga 5 pravek 2024 yılda ishlab chiqarilgan style variant kobult. Bu orqa oynalarda Fiat bilasizlar, en full varianti 2950 dolar bilan O'zbekiston bo'yicha aylanib ko'ringlar va Amalbek avtosaloniga kelinglar. Yana to'g'ridan to'g'ri kelmanglar, aylanib, har birta salonda borki sinchiklab, tekshirib, keyin Amalbek avtosaloniga kelinglar. Ha. Ha? Siz gapiga kelsangiz, gapingizga qo'shilmaylik, gapingizga gap nima deydi? Kriz bo'lmaydi, indamay turing. Gapiringlar, menga savol beringlar. Men savol so'rayman sizlardan. Agar narxga kelatgan bo'lsa bor-ku, narxga kelatgan bo'lsa, Cobalt avtomashinasini 12800 qilib beraman. 12800 dan Rasfradan jamoadagi avtosalonga olib ketaveringlar Cobalt. Mana qilinglar, bilasizlar-ku. Savol bermasmi o'zi javob? 12800 dan bormi Cobalt? Men aka ko'rmadim. Nech pulda o'tiribdi? O'tgan hafta ko'rmadim. 13000. 12800 aziz yurtdoshlar. Rastaradaj Cobalt olib ketinglar. Bu Gentra'mız, 2021 yılda ishlab chiqarilgan. Bu avtomashinamiz ham start stoplari bor, yumshoq balonlari bor, vizual registratorlari bor, qimmat pultlari bor. Bu avtomashinamizni aziz yurtdoshlar 2050 dollar bilan chiqarib beraman. 2050 dollar bilan 50 ming yurgan Gentra polni full variant. Yana hozir ketini ko'ray, agar propami, metami bir balolari bormi, peshanasini yozmagan ekan, deyaqinglar qani. Yo, benzinda ekan, aziz yurtdoshlar, benzinda, lekin hali avtomashinani zapaskalari ham tushmagan, mashina qurt holatida. Hamma narsasi bor avtomashinani. 2050 dollar bilan 2021 yil Gentra, aziz yurtdoshlar. Narxga olatgan bo'lsa, bu avtomashinamni 12300 qilib beraman. 12200 olib ketsinlar, mazza qilsinlar. Kelinglar. Bu avtomashinamiz 5 pravek, 5 pravek, 5 pravek avtomashinamiz. 5 pravek avtomashinamiz. Xo'shdaka, xo'shdaka, qarang. 5 pravek avtomashina 2023 yilda chiqarilgan polni full Gentra. Bu Gentramizni 3050 dollar bilan O'zbekiston bo'yicha aylaninglar, 5 pravek oq Gentrani 3050 dollar bilan chiqarib bera olmaydi. 3050 dollar ichida nomeringacha qarab beraman. Ortiqcha 10 dollar ham rasxati yo'q. 3050 dollar bilan Gentra olib ketaveringlar. Bu avtomashinani agar narxga kelatgan bo'lsa bor-ku, 16 ming emas. 16300 bozorga turibdi. 15800 qilib beraman narxga. 15700 qilib beraman olib ketsinlar. Mazza qilsinlar aziz yurtdoshlar. Kelaveringlar. 15700 bilan Gentra faqat bitta narsa aziz yurtdoshlar, mashinani ko'ringlar, mashina masla, 5 pravek. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun deyapman, 15700 ga qilib beraman deyapman. Bu avtomashinamizda bitta abezi yo'q. Qolgan hamma narsasi bor. Aka, O'zbekiston bo'ylab yo'q. O'zbekiston. Bu katta bolalarning mashinasi Gentra'mız, polni full varianti. Bu avtomashinamizni 4050 dollar bilan qilib beramiz. Nima uchun? Bu qoravoyimda, qoravoyim qimmat bo'ladi-ku. O'zim o'xshaydi-da. O'zim o'xshab, zato kirib bo'lmaydi, lekin bu kirib bo'ladi. 24 soat yuvish kerak. 24 soat bu qoravoyni yuvish kerak. Aziz yurtdoshlar, bilasizlar, sizlar uchun har doim aytamanki, bo'lsa sizlarga bo'lsin. Endi ozgincha sizlardan xursand qilib turaman. Nimaga? Ozgincha bo'lsa ham hissam qo'shilishini xohlayman. Endi mana bu mashinani chiqaramiz. Sizlarga aziz yurtdoshlar, qaranglar. Bu yerda ikkita grafik-ku. Yo'q, bu avtomat, avtomat. Narxga olatgan bo'lsa bu avtomashinani 16 ming qilib beraman. 16 ming. 16 mingga yo'q. 16 ming taqalgan, 16 mingga bermayaptilar, 16 ming men qilib beraman. Bu mexanika Gentra'mız, 2023 yil mexanika polni full varianti, abagrif sidiyani hamma narsasi bor, to mafonigacha bor, hammasi narsasi bor. Bu avtomashinamizni 3450 dollar bilan chiqarib beraman. Aziz yurtdoshlar, 3450 dollar bilan mexanika Gentra olib ketasizlar. Bu Gentra'mız 2000 Naqqa alaga olaman deyatgan bo'lsa, ha? 12800. 12500 bilasizlar-ku. 12500 olib ketinglar. Dangal. Akajonim, biror marta qilib bermaganman, aka. Bilasiz-ku, har doim aytilganlaring bo'lgan. Yo, qilib bermadimmi? Yo, biror kishi sizlarga yozib, Amalbek avtosalon qilib bermayapti, kelinglar. Kamida 15-20 ta kobil aksiyaga qo'yganman narxlarda. Bu Gentra'mız 2021 yilda chiqarilgan ekan. Bu avtomashinamiz metanlari bormi? Hozir bitta ko'rib olay. Bu avtomashina metanlari bilan ekan. Bu avtomashinamizni 1950 dollar bilan 3-chi pozitsiya Gentra aziz yurtdoshlar. Mazza qilinglar. Hali zapaskalari ham tushmagan mashinani masla turibdi. Aziz yurtdoshlar, bemalol ko'ringlar, ranglarida turibdi. Bu avtomashina ham sizlarga bo'lsa sizlarga bo'lsin deyman har doim aziz yurtdoshlar. Endi sal nima desam bo'ladi?
ozgincha bo'lsa ham hissam qo'shilishini xohlayman. Sizlar uchun aziz toshlar, nimada men aytmoqchimanki, mana shuncha avtomashina qo'ydim sizlarga, har doim mana reklama qilyapsizlar, narsa qilyapsizlar. Agar bolalar, sizlarda ham savollaring bo'lsa, aytinglar, men javob beray sizlarga. Nima kamchilik bo'lyapti? Bundan arzoni bormi? Zo'r. O'zbekiston bo'yicha aylaninglar, bundan arzoni bormi? Aka, menga bitta savolda. Ha? Shu ko'rsatayotgan mashinalaringiz tan narxini aytib qo'ysiz bo'ldi. Tan narxi nima? Chunki qaysidir joyda, vodiyda ham arzon aytib qo'yasiz. Qaysi joyda bir xil aytyapsiz aka. Lekin qimmat aytmas. Aka, men hayotda 5 qo'lda tiqmayman. Tiqilib qoladi. Yarimtasi yetadi. 2 sim qolsin, zato rozi. To'g'rimi yo'qmi? Men va zadechka yo'q bilasizlar. Ishi kelsa bitadi, duoni qiladi, ketadi. Chunki har doim yurtdoshlar uchun. Mana shuncha yildan beri xizmatini qilyapmiz, duolarini olyapmiz, hali kam bo'lganimiz yo'q. Rizqi beradigan Alloh. Bandadan so'ramaymiz. Nima dedingiz ukajonim? Jahongirjon. 12 viloyatga bo'lyapti. 12 ta viloyatga avtokredit, xohlagan viloyat kelsin, bitta pasport evaziga har doim aytaman-ku. Oylik haqqi yo'q. Yo'q, bitta pasport evaziga, menga pravasi ham kerak emas, ishtima. Bitta pasport evaziga. Faqat aziz yurtdoshlar, sizlar uchun. Maylimi? Sizlar uchun. Yana bitta narsa aytaman sizlarga. Agarda kelishdan oldin kelmoqchi bo'lsangiz, majbur endi bir xil konsoler olgan, bir xil televizor olgan, sal zadechka bo'lgan, pasportini Telegramdan tashlaydi. Pastdagi nomerlar bor-ku. 24/7 xizmat ular. Pastdagi nomerlarga telefon qiladilar, pasportini tashlaydilar, bular tekshiradi va keyin kelaversinlar. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun bilasizlar, har doim qulayliklar qilaman. Chunki men sizlarni sarson bo'lishlaringni xohlamayman. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun to'g'ri. Mana yana bitta savolda. Ha, ayting savolingizni. Qarang, hozir mana saloningizda trekker yo'q, O'niksi yo'q, Captiva 5lar yo'q. Misol uchun, keladigan bo'lsa, o'sha oldindan boshlang'ich to'lovga pul yarasha. Bozordan bo'lsa ham chaqirtirib olib, bank qilib mindira olasizmi? Akajon, xohlagan mashinasini, bozordan tutgan mashinasini ham olib beraman, ko'ngliga yoqqan mashinasi ham. Bizda aka skeletimiz to'la, avtomashina. Bemalol qilib beraman. Prosta nima? Hozir xalqning qo'liga kamroq pul bo'lgani uchun xadoy mashinalar olyapti, xadoy mashina. Qo'liga 2000 bor, 1800 bor mashina minyapti. To'g'risida kelsinlar, xohlagan avtomashinasini qilib beramiz. Undan muammo yo'q-ku. To'g'rimi yo'q, bolalar? Undan muammo yo'q. Biz aka elga qarab yuramiz, xalqqa qarab yuramiz, xalqqa qulaylik qilamiz. Nima uchun? Xalqqa qulaylik qilib beraylik deymiz, to'g'rimi yo'qmi? Xalqning qo'liga 1.5-2000 dollar, 2.5000 pul bo'lsa, kelib chotki mashina minsin, bizdan ko'ngli qolmasin. Men shunga yarasha nima qilay? Xalqning ko'nglini olishga harakat qilaman. Mana kelib 2000 dollar bor mashina minmaydi, nima kerak? Yo, o'sha ham mashina minsin. O'shanga harakat qilaman, ideal mashinalar terishga, ideal mashinalar qilib berishga. Shularga bo'lsa, tekshirib, borini bor, yo'g'ini yo'q, etib sotaman. To'g'risi, mana o'zimni kanalimga aziz yurtdoshlar kiringlar. Amalbek Auto desalaringiz, YouTube'dan ham chiqaman, Instagramlarim bor. Ko'rasizlar. I men har bitta sotilgan avtomashinamni fakti bilan odamlarga ko'rsatamanki, ko'rsinlar. Men bu yoqda kelib aytadilar, odamlar aylandik, biz bordik o'sha salonlarga, lekin qilib bera olmaydi dedi. Yana Amalbek avtosalonga keladi va o'shalarga qilib beraman i fakti bilan ko'rsataman. Men u kuni bittasini chiqarsam, bordim dedi, kraskasi yo'q joyda dedi, sotmoqchi edi dedi, men o'zim kassa prof edim dedi, 3 detallarga bor mashinani menga tiqyapti dedi. Bor, menga kiringlar, aziz yurtdoshlar, ko'ringlar, Instagramga kirsalaringiz, o'sha insonni chiqarganman. O'zi aytayapti, yo'q dedi, keyin Amalbek avtosalonga kelib, xursand bo'lib, bizda kraskasiga yozilib qo'yadi mana. Qaranglar, mana shu mashinada kraska bo'lsa, mana shu mashinada kraskasi bor. Kapot, pitno yozilgan, aylan. Yozib qo'yaman, chunki bizlarga xalqni aldash emas. Xalq o'z ko'zi bilan ko'rsin. Nimaga? Erta kelgan davrda ham mana tilim uzun bo'lsin. To'g'rimi? Men 200-300 dollarga boy bo'lmayman. U qambag'al bo'lib qolmaydi. Realni aytib sotaylik, to'g'rimi yo'qmi? Mana qada bor. Erta kelgan davrda ham akajon, men aytdim-ku, mana qasa sepilgan deb. Etamizmi shu narsani? Men aytib sotaman. To'g'risida, mana qada bor, mana qada bor. Ko'nglingga yoqsa olgin, to'g'rimi? Ko'nglingga yoqmasa olma, to'g'rimi? Ruschasiga aytadi, kamu kak. To'g'rimi? Men bu remida, bu meva emas, irisa, yo chirisa, yo bu moddadan qolsa, bu mashina, to'g'rimi? Bu olmasa boshqasi oladi. U olmasa boshqasi oladi. To'g'rimi? O'sha uchun aytaman-ku, har doim fakti bilan aytib sotaman. Aziz yurtdoshlar, mana sizlar bilan xayrlashamiz. Masalan, bitta narsa aytaman, har bittalaringga tilagim bor. Har bittalaringda uylaringga ne tolka gentra, ne tolka malyubi, taqolar bo'lsin. Men xursand bo'laman. Bo'lsa, xalq. Xalqda bo'lsin. Xalq. To'g'rimi? Xalq mazza qilsin aka. Akajonim, bitta narsa aytaman, xudo xolasa hammani rizqini Alloh beradi. Banda emas. Hammalaringni rizqlaringni bersin. Uzoq safarga borganlar, eson-omon Alloh
o'z panohida asrasin. Ota-ona, bola-chaqalaringni bag'riga yetishlarga ham bo'lsin. Sizlar ham mehnat qilyapsan, mashina ola, uy ola. Hammalaringni Allohim o'z niyatlaringga yetkizsin. Martabalaring bundan ziyod bo'lsin. Eson-omon bola-chaqalaringni boshiga kelinglar. Avvalambor yurtboshimiz omon bo'lsin. Bizni shuncha nimalarga nima qilganlar uchun. Bundan ham martabalar ulug' bo'lib, 200 ga kirsinlar xudo xolasa. Aziz toshlar. Akmal aka, yana bitta savol. O'tgan safargi videomizda aytdingiz, xudo xolasa uylarni ham avtokreditga qo'yish. Inshaalloh, inshaalloh. Shu narsa hali ham ketyapti. Inshaalloh shuni harakat qilamiz. Ha, inshaalloh shuni harakat qilamiz. Inshaalloh shuni qilishga avval xudo qilib beramiz. Inshaalloh kottejlar qurib niyatimiz bor, qilib beramiz hali. Inshaalloh. 2000 bilan 3 xonali uy. Inshaalloh shuni qilib beramizki, hamma 3 kunga bitirsa, 2 soatga mashinada chiqaramiz inshaalloh. Harakat qilamiz inshaalloh. Aziz toshlar, xayrlashamiz. Mayli sog' bo'linglar. Alloh hammani o'z panohida asrasin. Hammani kasb-koriga baraka bersin. Mana shu blogerlar ham borki, kuchayib ketsin xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Hali men bilan xayrlashing.